Va albatta, bu brokoli. Brokolini ham qanaqa qilasiz, Dona opa? Endi грудка ni bulyonda pishiraman. Лавровый лист, там горошек, черный перец. 2 минуты. Больше 2 минуты нельзя. 2 minut Да. pishiradilar, keyin menga beradilar. Ah, Dona opa bizani повар imiz bo'ladilar uyda va menga har kuni o'sha o'zimga kerak bo'lgan ПП ovqatlarimdan qilib beradilar. Вот, ketganimda ham bokslarga qo'yib qo'yadilar и olib ketaman. Urushib beradilar: "Undan oldin ovqat yeyishingiz kerak, kech qolyapmiz." Qayerqa kech qolyapmiz? Завтрак qilishimiz kerak vaqtida, обед qilishimiz kerak vaqtida, ужин qilishimiz kerak vaqtida. Kofe ichishimiz kerak vaqtida. Kofe ichishim kerak, amerikani vaqtida.